Eldor bolam, yaxshi yetib oldinglarmi? Abbosbek, okean orti qalay ekan? Jaloliddin, yaxshi bo'lib qoldingmi? Boshqa materik, mintaqaviy soatlar, ob havo. Tekshir tekshiradan charchab qolmadinglarmi? Abduqodir, yelka qo'yayotganingda ehtiyot bo'lgin. O'tkirjon, ular uzoqdan tepib qolishligi mumkin. Hushyor bo'lib turgin, bolam. Birga bir chiqqanda Shoshma, Eldor. Игорь, bolam, как только шанс появится, сразу забивай. Bittasidan o'tdingmi, maksimal tezlash, Abbosjon. Kerak bo'lsa, biz ham yetolmaylik. Agressivroq bo'ling a, Otabek aka. E, Ronaldo ham qotib qolsin texnikangga, oston. Maydonda har bir qarich uchun, har bir santimetr uchun kurashinglar. Abduqodir aka, mana sizga o'xshagan bo'laman. Orada suv puv ichib olinglar, xo'pmi? Unutmang, har qanday holatda ham Biz sizga ishonamiz.